oksidlanish daraja oksidlanish qaytarilish mavzusi yettinchi test demak bu aksalat ioni demak mangana permanganat ioni va ortafosfat ionlaridagi uglerod marganets va fosforning oksidlanish darajasini aniqlang hop uglerod ikki kislorod to'rt ikki minus marganet o to'rt minus PO4 3 minus demak uglerodni oksizlanish darajasini x noma'lum deymiz ikkita uglerod bo'lganligi uchun 2 x plyus kislorodni oksizlanish darajasini bilamiz minus ikki bo'lishi kerak minus ikki ko'paytirilgan to'rt demak ikkalasini yig'indisi mana bu zaryadga teng bo'lishi kerak ikki minusga ke. demak minus sakkiz kelib chiqadi minus sakkizga nechini qo'shsam minus ikki albatta oltini qo'shsam 6 ni qo'shsam demak bu yerdagi x +3 ga teng uglerod +3, har bitta uglerod demak +3. uch marganets demak marganets noma'lum x 4 ta kislorod ikki minusda minus sakkiz bo'ladi barobar minus ga. demak bu yerda plyus bo'lishi kerak marganets +7, 7. bitta uglerod +3 fosfor demak fosfor x noma'lum deydigan bo'lsak to'rtta kislorod -8. sakkiz minus uch bo'lishi uchun x teng demak 5 plyus besh bo'lishi kerak demak plus besh plyus uch plyus yetti plyus besh degan javob olamiz bu b variant plus uchlus yetti plyus besh